Shavkat aka, mana bugun siz bilan tuman hokimi kelib uchrashib ketdi. Uchrashdilar. Bugun nimalar haqida gaplashdingiz? O'sha mana keluvdilar, mana shu yo'lni ko'rsatuvdim, rahmat e'tibor berib, mashinani qilib berdilar mana. Men o'zi bu cho'zilib ketsa kerak deb o'ylayotdim. Bittasiga bir kun ichida bu o'tgan narsada rahmat uchun. Bugun erta tongda uchrashdingiz va kechqurun o'zi bo'yotdi bu narsalar. Rahmat, umrlari uzoq bo'lsin. Ko'pchilik fuqarolar tomonidan aytildi-da. Bular nega asfalt so'radilar, nega chiroq so'radilar, nega o'zlari uchun aravacha so'ramadi dedilar-da. O'zingiz aytvaring negaligini. Endi Xudoga shukr, mana men buni oldim o'zim pulimga. Xudoga shukr. Bo'ladi. Siz ilk bora hokim bilan uchrashganingizda ko'chada sizga aravacha olib beraman deganlarda rad etgan ekansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Nega rad etdingiz? O'shani ham aytib o'ting. Chunki mening o'zimni imkoniyatim bor edi-da u narsaga olishimga, anaqanga. Xudoga shukr. Alloh beryapti-da, bor-da o'zimda misol uchun. Mening ham endi qiynalganlar anaqalar bor-ku, o'shalarga beringlar deydi. Mening hamma narsam yetarli bor. Endi men mashina so'radim, bir mashina yo'limni meni qilib bersiz, nima xizmat qildi? Mashina yo'limni qilib bersiz, menga bo'ldi, menga o'sha yetadi. Mana bugun keldilar ertalab. Keyin mayli ko'rdilar meni kelib, bo'ldi deb qilib beraman. Lekin bugun kelishlarini men bilmagan edim. Mana qarang, o'zi bitib qoldi.